Barcha yurtdoshlarimizni, yurtdoshlarimizni, san'atsevar muxlislarimizni tobora yaqinlashib kelayotgan 2022 yil yangi yil bilan qizg'in muborakbod etamiz. Ayniqsa viloyatimizda eng ko'zga ko'ringan yetuk studiyalardan bo'lmuş mana shu Navo studiyasi. Qolaversa Karvon Production studiyasi ijodkorlarini ham bugungi yangi yil bayrami bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Xonadonlaringizda hamisha tinchlik, totuvlik yil bo'yi hukmron bo'lsin. Va biz albatta san'atkorlarni qo'shiqlarimiz sizlarning xonadoningizda hamisha yangrab turishligini nafaqat yil bo'yi balki umr bo'yi mana shunday bir baxtli lahzalarga boy bo'lishligini biz yaratgandan tilab qolamiz. Yana bir bor bayramlaringiz muborak bo'lsin.